Do'stlar, bu yerda sizlar hozir arvoh mani kuylayapti deb o'ylayotgan bo'lsanglar kerak. Aslida unaqa emas. Do'stlar, mana bu qora grilyapti. Buni osma shift qilib tepaga ulaganinglardan keyin 2025-2026 yildagi eng hashamdor va trend ko'rinish beradigan muhitni yaratgan bo'lasizlar. Hozir biza Shota Rustavelidamiz. Mana shunaqa hashamdor qora grillato bilan mebel sohasini uyg'unlashtirdik. Agarda sizlarga ham Armstrong Reishni yoki qora grillato kerak bo'lsa, hoziroq shaxsiy xabar jo'nating. Mana shunaqa 2 kunda 200 kvadrat metri bitirgandek dizayner o'lcham va o'zimiz borib maslahat berib ketamiz. Bir zumda bitirib ketamiz. Servis va sifat biz uchun muhim. Gipsayat kompaniyasi. Hoziroq shaxsiy xabar jo'nating, maslahatlashib olamiz.